after the other. Religious people are going to have a much shorter life than that. In Kinche. Hozir Gruziya murabbiyi o'sha bosh bilan ketdimi degan qarash bor, yon tarafga tushgan. Shadil Nahas. Ruxan xuddi shu usulda bom. Yarim final, Korel. Sizga o'tgan darsida. Bunda ham baribir shu bitta usulni to'rtta beshta sportchiga pulni olyapti, bu ancha mukammallik degani. Ulug'bek Azizov buning murabbiyi, Italiyada terma jamoa bosh murabbiyi, Roberto Sirigu Italiyada uchrashuv boshqarib boradi.